Men Guliston tumanidagi 4-sonli bog'chada o't yoquvchi bo'lib ishlayman. Bolajonlarga issiq xonalarda ta'lim tarbiya olayotganimdan, o'z hissamni qo'shayotganimdan xursandman. Mavsumini betalafat o'tkazish uchun tuman maktab ta'lim bo'limi tomonidan shtab tashkil etilgan. Tumanimizda 20 ta davlat maktab ta'lim tashkilotidan 5 tasi gaz yoqilg'isi bilan isitiladi, 15 tasi ko'mir yoqilg'isida isitiladi. Bu yerda davlat maktab ta'lim tashkilotlarimizda 24 soatlik navbatchiliklar tashkil etilgan. Bolajonlarni yorug' va issiq xonalarda ta'lim tarbiya olishlari uchun to'liq shart-sharoitlar yaratilgan.